Selamun aleyküm Fahmi Ağa, aleyhissalatu vesselam. Hayırlı keç. Nima gap? Kimda nima yengiliklar? Men yaxshiman, Xudoga shukr. Oz o'rtog'im bilan ko'rishgan edim. Bu yerda turk o'rtog'im bilan. Va azgina gaplashib o'tirdik. U ketdi keyin uyga, men bitta jonli efir qilib keyin ketaman dedim. Ha, kofe ichdik azgina o'tirib. Sizlarga zo'r yangiligim bor. Xudo xolasa, Toshkentga ketyapman shu kunlarda. Va 18-dan inshaalloh darslar boshlanadi. Darsga qatnashmoqchi bo'lganlar Telegramda bemalol yozishi mumkin. Ovozim eshitilyaptimi? O'shani yozinglar. Va alaykum assalom, qalaysizlar? Hamma uyda 8-mart nishonlanyapti. O'shaning uchun hech kim yo'q. Toshkent ham bir qadam bo'lib qoldi sizga gapirmay. Bir qadam bo'lib qoldi. 10 yil bora olmagan shaharim. Hozir 1 yilda necha martadan borib kelyapman. Xudo bari bir qol qulim desa hech gapmasdi. Xudoni o'zi oson qilib qo'ysa hech gap bo'lmay qolar ekan. Alaykum assalom, Samarqandlilarga ham salom. Assalomu alaykum, xayrli kech, va alaykum assalom. Oldin tushimga ham kirmagan, men 5-6 yilda bir marta, 5-6 yilda bir marta borib kelib yursam kerak deb o'ylardim. Va alaykum assalom. Bayramlaringiz bilan tabriklayman. Nargiza pishashira bo'lmiz, uni ovozim. Yo, kafede oturman, kafe maşinkalarının ovozi, kofe, yani kahve dünyası, kahve dünyası. Kofe maşinkalı işliydi bu tepeste yani. Uzunca kofe yakış görmesem ama şükürmedi, sekin sekin organım şekilli kofe içkeni. Normal niket attı. Olduğuma bir şey içmezdim. Bak, gözüyle. Kız dondurma sever kızımız yaxshi mı? Dondurma sever kızıyla bilen Toshkentga ketyapman. Toshkentga keladi. Kelinglar. O'zini jonli ko'rgilik ketayotgan bo'lsa maymushkani. Maymushka rosa yomon bo'lgan. Hojon yaxshi, Mavbidaxon yaxshimiz. Rahmat, o'qa narsalar pishirmay qo'ydingiz. Ha, pishirmay qo'ydim. Bilaman. Voy. Hayli kechlaringiz yaxshimisiz? Rahmat. Qachon kelasiz? Shu oy oxirlariga boraman. 18-19-dan darsim boshlanyapti. Bona canlı yakışım rahmet. Kaçan oldun gibi okşap her gün video koyasız. Kim biladı? Korkular mı? Horizon Miligem salon. Nimaga kanalizga narsa pishirmay qo'ydingiz? Vaqt bo'lmayapti chunki. Kaçan Toshkentga kelyapsiz. Yaqinda shu kunlarda hali bilet olmadim. Xudo xolisi olib qolaman. Biz ne çıkıldan? Telegram'dan veriladı hamma malumot. 18-19 mart, aprelmas, aprel uje Ramazon boladı. Ramazon paytida ders bermeyman. Zaynam kuni bog'chaga berdizmi? Yo'q. Assalomu alaykum, assalom.
zaman kelyaptılar. Bizim bayramlar keladi inşallah. Her şeyi sizinle görüşürler dayanlar. Video kını koyduz. Şunçaki. Bu konam yok şunçaki. Oldum bu konam bari Zeynep Nur kiçkine dirdim. Oz prost oz. Hala mıyam? Başka biziniz götüp gittiz mi? Şimdi bile söylüyorum. Ben oz aslında tinç yürümeyim. Veçine nimaladır kıp yürümen. Bizneslerim, biznesim ozu bitti. Şu Toshkentga tovar jo'natdiman. Boyam videosi chiqqan, bilasizlar ko'rdinglar. Undan tashqari, banisiga ishga kirganman. Undan tashqari boshqa ishlar, xullas. O'shalar bilan o'ralashib yuraman. Unaqa joy qotdi biznesman bo'lib ketdim deya olmayman. Hammaga mashallah, siz bolajon qizim sog'-salom. Yaxshi, Xudoga shukr, yaqinda Toshkentga boramiz Zaynab Nur bilan. Toshkentda biznes boshlayapsizmi yo boshlamayapman? Mana biz yaxshimiz. Andijon kelasizmi? Bormayman. Zaynab Nur yaxshimi? Zo'r Zaynab Nur. Yaxshimiz. O'z Telegram kanalingizni tashlab qo'ying. Telegram kanalimni tashlab qo'ying. Men efirda men yoza olmayman de. Ko'rishingizga gap yo'q, ro'mol. Orasiz o'zgaribdi. Salom Nargiz, qalaysiz? Yaxshimiz. Nargiz yaxshimiz. Bolajon yaxshimi inshaalloh. Maylada to'y. Kim mi to'yi? Vay ha, Nodir aka siz misiz? Bo'ldi. İnşallah hayırlısı bo'lsa, xursand bo'ldim siz uchun. O'sha uyga tushirib olasizlarmi? Assalomu alaykum, kechroq kirdim, efir nima haqida? O, g'izzikidan ketkizadigan pastez ishonchlimi, kundur ham bo'ladimi sizlarda ham? Kundur bor. Og'izkidan ketkizadigan pasta, ha, undan juda ham ko'pchilik oldi. İyi fazla qolmagan Toshkentda ko'pchilik yana qayta so'rayapti ishlatganlar. Bormisiz? Nimaga bloklar chiqarmi? Kurslar narxi o'zgarmadimi? Kurslar haqida, kursim haqida batafsil ma'lumot Telegramdan olasizlar. Sog'-salomat farzandlaringiz maqtadi, sog' bo'ling, Samarqand kelasin. Yo'q, bormayman, Alloh xolosi. Bu safar Xorazmga kelasiz. Bilmasam sizni yaxshi ko'raman. Soshdan keyin qanday kollagen tavsiya qilasiz? Mos kollagen haqida fikrlaringiz bilan qanaqa tirli ishlatasiz? Oilangiz bilan blok qiling. Oilangiz bilan blok qiling. Namanganga ham zilleringiz bor. Namanganda yo'q. Bor edi, hozir yo'q. Ko'p viloyatli dillerlarim jonaqa eplasha olmadi. Hozir faqat Xorazmda dillerim qolgan. Yana bitta zillerim qolgan. O'shilar ishlashyapti faqat ikkitaginasi. Pashotga rasmni tashlayman Telegramga. Aminatganingiz kelsin. Tashlay, Nodir opa, kutamiz. Kutaman. Sizga havasim keladi. Rahmat. Zaynab Nur ham keladi Toshkentga. Tez-tez ko'rishib berib turing. O'rgangan to'rt bezagi juda zo'r chiqdi. Uni o'zim ham yaxshilab ishlab, ya'ni o'zim ustimda ishlab, o'zim o'rganib olgandan keyin Xudo xolasi uni ham o'rgataman dars sifatida. Lekin juda ham katta pul berib o'rgandim. No, o'shanga arziydigan narsa o'rgandim. Nafsi zo'r edi. Nargiz opa, qayerda fikr qilyapsiz? Kafeda. Yuzlaringizdan nur yog'di. Rahmat. Mana ham turkcha bordim. Yuzingizga nimalar surasiz deganlar, kremni suraman. Maskala qilib turaman. Atak makiyaj yo'q hozir yuzimda umuman, hech narsa yo'q. Ham do'st ana qilsa ham bilinadi. Yusuf qanday? O'qishlari yaxshimi? Yusuf zo'r, Xudoga shukr, o'qishlari yaxshi. Alhamdulillah, o'qituvchisi juda ham yaxshi ko'radi Yusufni. Sinfda bu sinfda faqat Yusuf uchun dars o'taman deydi har doim menga. Juda ham yaxshi ko'radi Yusufni. Hozir Toshkentdamisiz yo Istanbuldaman? Hayajonlar zangi. Hozir to'xtayli ustimga kiyib olib chiqib keta qolaman. Cha shovqin bo'lib ketdi. Thank you.
Yo, Toshkentda emasman. Istanbuldaman va o'zimizning uyimizning teyidagi Targ'ovit sentrdaman. Mana bu qism ko'rinadi. Nev charshi, mana bu chiroyli tanaqa bor. Daraxtcha hozir ko'rsataman. Yureli, yureli. Nargiz yaxshimisiz, bolajonlar? Zadnan be yaxshimi, tinchmisiz? Qazli seni jonim borizga shukr. Rahmat. 4 kursini o'rgatsangiz taxminan qanchaga o'rgatasiz? Arzonga o'rgatmayman bu tochni. O'zganmisiz, yuzingiz kichkina ko'm. 2 kilo tashadim. Toshkentdan kelganimdan beri. Ha, mamaning fonida. Instagramga shuna qarasin qo'yadim boya. Chiroyli joy xullas. Telegram ssilkasini tashlayman. Bu yerdan ssilka tasha olmayman. Men o'zim efirimda o'zim yoza olmayman. Mashalloh, ilmli bola bo'lsin. Qanday borsam bo'ladi Istanbulga? Tanishlarim yo'q. Bilet olib, samolyotga minib, men ham sevaman qattiq qochib o'qib, qo'yi Fatima xolaning nomidan deb qon bo'ladi. Nargizaxon, yaxshimisiz? Rahmat. Nargiza, siz bilan ko'rishim katta orzum. Xudo xolisi ko'rish nasib qilsa, siz bilan ko'risha olmasdan Almonda o'tib ketyapman. Qirg'izistonda o'sh shahriga ham tovar jo'nata olasizmi? Yo'q. Hayli kech go'zalim, sizni ko'rib xursandchiligimdan sakrab ketdim. Rahmat. Nargiza, mayor kishiman. Telegram kanalingizga qanday ulansak bo'ladi? Telegramga yozsanglar, ulab qo'yaman. Nargiza, yaxshimisiz? Farzandlaringiz yaxshi, bayram bilan tabriklayman. Qo'lingiz bilan yoqib qo'ymang. Nargiza, ovoz ketib qoladi. Ro'mollardan ham yuborasizmi? Ro'mol yo'q, ro'mol sotmayman. Olmaliqdan salom Yusuf. Uchun asalimga like bossinglar. Ha, Yusufni ko'rsanglargina like bossasizlarmi? Yusuf bor deb o'ylaylaman yonimda. Like bossinglar desam. Borsam ishtob berasizmi? Yo'q, men ish masalalarga umuman aralashmayman. Maylaga ham kelasim Toshkent. Mayda emas, iyunda boraman. Bolla maktabini bitirgandan keyin. Maylada boramanmi, yo'qmi bilmayman. O'zi aprelda qaytaman-u Toshkentdan. O'shaning uchun may uchun bir narsa deya olmayman. Voy, Sirdaryoga ham kelib dars o'tasizmi demoqchi bo'ldilar shekilli. Ya, unaqa niyatim yo'q to'g'risini aytsam. O'zbekligingizdan faxrlanaman, kuchli matonatli ayolsiz. Alhamdulilloh, shunaqa kuch berganiga, shunaqa sabrli qilib qo'yganiga necha marta o'zim mo'ldiramadim harakat qilganlarimni eslasam. Hammada bo'ladi shekilli, bunaqa qiyinchilik zamonlarda o'tirib birpas efir qilsammikan. Bo'lgan, lekin menda ham unaqa yoshligimda qiynalgan paytimizda, erga tegmagan paytlarimda, ya'ni paytda juda ham yosh bo'lganman. O'shanga stressga qattiq stressga kirmaganman hech qachon, lekin yig'lab o'qisingan paytlarim, o'lib ketsam ham mayli edi deb o'zimga ozgina qanaqadir kichkina mayda-chuyda zararlar berganman. O'lmaganman, конечно. Jonim shirinlik qiyansa. Qattiq zarar bergani. Shunaqa qilib hayotda qolganman. Xudoga shukur. Hozir mana alhamdulilloh uchta farzandni onasiman. O'zim yaxshi ko'rgan insonni u ham meni yaxshi ko'rgani, yaxshi ko'rganiman. Ya'ni sevganimmi, sevgilisiman desa ham bo'ladi. Keyin bilmasam, yaxshi opa, yaxshi singilman. O'zimni maqtab qo'yi, kichkin meni maqtamay qo'ydi desam. Ko'pchiligi foydam tegyapti, alhamdulilloh. Shunaqa insonlarga foydali qilib qo'yganiga ham Xudoga shukur. Bu kunlarga, ya'ni Adnan bey bilan har doim aytaman, bu kunlarga osonlikcha kelib qolmaganmiz. Ancha muncha qiyinchiliklardan o'tganmiz, no? O'tganmiz, ya'ni oshib o'tganmiz, ajrashib ayrilib ketmaganmiz. Hayotga yengil qarab, yana bitta tarafi bor, masalan, ota-onasi bor qizlar bemalol ketdim onamnikiga deb
onasini arazlab ketishi mumkin. Boradigan eshigi bo'lgan qizlarga osonroq hayot. No boradigan joy bo'lmaganligi qiyin. Ba'zan ko'zim ko'r bo'ldi, ba'zan quloğim kar bo'ldi. Ba'zan tilim soqov bo'ldi. Shunaq qilib butun shu kungacha yetib keldim, Xudoga shukr. Zalatoy oilada emasman, to'g'risini aytaman. Qaynagachilar bilan qiyin damla o'tgan, daje xo'jayinim akukalaridan ancha-muncha anaqalar ko'rganmiz. No, mana hammasi ko'rdi, bildi. Qanaqaligimizni. Hozir Xudoga shukr hammasi hurmat qiladi. Ya'ni Xudoga shukr, men bitta pastga tushib ola qolamanmi? O'tirish uchun yo'lga chiqib ketursammikin, bilmadim. Xullas, ko'p gapirib yubordim, sizlarni yozganingizni o'qing. Nimaga yo, deyapsiz, men ham ayol kishiman, Rossiyan chumay shahriga ham kremlaringizdan jo'nata olasizmi? Yo'q. Siz Sovundiz, hatto siz Istanbuldaman, yana Toshkentga kelasizmi? Yaqinda boraman. Nargiz aka, o'g'lim Sahir bo'lsa 8 oylik, ammo stressdaman, demadiz. Nima deyman, Alloh sabr bersin. Yaxshi qarang, dieta saqlang. Ya'ni o'g'lingizga dieta qildiring, 8 oylikda nima ham dieta bo'lardi-yu. Yaxshi mutaxassisga ko'rsating, jo bo'lmasa. Duo qilinglar sinimizni o'g'illari to'g'ri farzandlari tuzalib ketsin, baxtingizga ko'z tegmasin. Uf, meni yaqindan ko'rib oldinglar. Hay, sizda ko'p motivatsiyalar. Olaman. Yaxshi ham qopsiz unda. Unaqa shirinlar farzandlarsiz bo'lmasdiman, lekin sразу like bir qars bosib ko'rdim. Rahmat, xatlarni aylantiribsiz. Uyimizni tey shunda. Mashhitda mashhit binoni orqasida yashaymiz. Mashhitmiz, men sizni ko'p kuzataman. Turkiyaga borsam albatta sizga mehmonga o'rganib boraman inshaalloh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nargiza ortda qolgan rost bo'lsa, qardam shoq yurib yuring, men tavsiya arzisiz. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Men ham shu holatda. Men Toshkentga qachon borasiz? Yaqinda Xudo xolisi. Bu yaxshilar Alloh dunyoda ham ajrini bersin. Nargiza, sizni efirda ko'rib xursand bo'ldim. Telegram kanalingizga qanday qo'shiladi? Telegramdan poiskdan, poisk degan joy bor tepada. O'shatdan o'zbek gelinim deb yozinglar. O'zbek g gelinim deb yozsanglar chiqadi. Juda ham sabrlar yozsa hammamizga sabr bersin. Sabr sariq oltin deb shuni aytadi. Amerikadagi kivele chinni jo'natasin, hozir nech pul kargosi bilan. Amerikaga juda ham kargo qimmat, hozir nech pulligini bilmayman. Sizni kuzatib ko'p narsa o'rganganman, sabrni ayniqsa bolalikni gapirib berganingizda. Butunlay shukr qilaman, otam onam bor ekan ayniqsa. Salom Xorazmdan o'tadi. Hamma ayollar uchun ta'minlar haqida gapiring. O'zi 30lardan keyin уже hamma vitamin ichish kerak. Baliq yog'i, kollagen, L-karnitin ichish kerak. Keyin yana qanaqa vitaminlar bor? Har xil vitaminlar ko'p, hozir esimga tushganlari shu, lekin baliq yog'i oilaviy ichish kerak har doim, chunki baliq yog'idan chimchi anaqa bor, foydali vitaminlar jamlanmasi. Hozir usti ham o'sha baliq o'zini jelatinidan tayyorlangan baliq yog'i jo'natyapman. O'shani foydasi juda ham kuchli, lekin faqat kattalarga. Shu muammolar bo'lib o'tadi. Zinalarni birma-bir bosib o'tamiz. Birdaniga hayotda osonlik bilan yetishib bo'lmaydi. Hamma ham o'shnaqa zinalarni bosib o'tolmaydi deb ba'zilar sabrsizlik qiladi. Hamma o'tolmaydi. Masalan, men shaxsan menga ko'p yozadiganlar ko'p. Bir mashhur necha yildan beri blogerlik qilayotgan bo'lsam, zinalarni ko'rsating, qaranglar qanaqa zina. Endi mana boshladim. Hali ham 12 orqasida ham davomi bor. Sekin chiqaman. Nargiz aka, to'g'risini aytsam, sabrsizlik qilib oilamni buzib yuborganman. Hozir rosa pushaymon bo'laman. O'sha paytda sabr qilsam bo'lar ekan,
deb yozadiganlar ham topiladi. O'shaning uchun hamma uchun teng gapira olmaymiz, lekin ishoninglar, qiyin vaziyatda yashayotganlar hammasi o'tkinchi, sabr bilan o'tiladi. Firizni ko'rib xursandman, hammamiz ularni qoldirmay ko'raman. Salom Nargiza. Qo'qon kelasiz Zaynab Nur bilan. Yo'q, Qo'qonga bormayman, Toshkentdan tashqariga chiqmayman. Tez-tez qo'nib turing. Sizni ko'rsam hayotda yana yashagim keladi, motivatsiya berasiz. Alloh rozi bo'lsin. Unda kremlar effekti yaxshimi, tavsiya qilgan bo'larmiz. Effekti zo'r uni. Masalan, 5-6 ta klientim bor, uni oladigan va qayta-qayta olishadi. Yaqinda bir dollar ko'tarilganda yo'q bo'lib qoldi u krem. Umuman hech qayerdan topolmay qoldim. Yaqinda paydo bo'ldi va o'sha yo'q bo'lganda ko'pchilik so'radi o'shani. O'zim ham jo'nata olmadim. Effekt yaxshi zo'r ayolsiz. Bor gap bittasi ortiqcha gap so'z. Qo'shmasdi. Hozirgi efirda o'zini ko'rsatadi-ku siz bilan. Men ham ba'zan YouTube'da emas, lekin YouTube'ga kirmay qo'yganman, hech kim kuzatmay qo'yganman. Instagram'da efirlarni ko'rib qolaman. Instagram'da hamchi ko'pchilik kuzatmayman. Mashhur blogerlar yo'q meni Instagramimda. Aisha Vlogs bor, ano Istanbuldagi Feruza bor, Ferirus. Keyin Davron Kabulov bilan Shoirapani kuzataman, mashhurlardan, eng mashhurlardan o'shalar, Lolani singlisi, qo'shiqchi Lolani singlisini kuzataman. O'sha qizni yaxshi ko'raman, qanaqadir xarakteri zo'r. Qolganlarni rus, turk konditsionerlarini, oshpazlarni kuzataman. No ba'zan menga palon efirini ko'ring, kiring deb tashlab qo'yishadi. Kirib ko'raman. Yo'q, auditoriyasi bilan urushib o'tiradi. Yo'q, u qiladi, yo'q, bu qiladi. Xullas, bilmayman. Lekin o'shanaqalarni juda ham auditoriyasi katta. Kuzatuvchilari ko'p. Odamlarga shunaqa hayot yoqamikin deyman. Ya'ni shunaqalarni kuzatish yoqamikin deb hayron qolaman ba'zan. Urush, talash, g'ibat, uni yomonlagan, buni yomonlagan. Ay, men shu kungacha kimnidir yomonlab, qanaqadir kimlar bilandir urushib efir qilganimni eslamayman xullas. O'zimni maqtavordim juda ham. Uzr so'rayman buning uchun. Aytmanmanday. Dubayga borgan yaxshimi, Turkiyaga? Dubayga bormaganman, o'shaning uchun Dubay haqida umuman ma'lumotim yo'q. Imkoningiz bo'lsa kelasiga ham boring. Dubay ham zo'r shahar deyishadi. Sizni YouTube'da ko'rib xursand bo'ldim. Men kursingizda o'qigan qizlaringizdanman. Yaqinda yana kurs bilan ketaman. Valaykum assalom. Yana keling desam. Nimalar qilasiz endi? Kursda o'rgangan narsalarni pishiryapsizmi? Opajon Toshkent qachon kelasiz? Kursingiz nechinchidan? 18-chidan boshlanadi. 18-mart, aprel emas. Kollagen, jigaringiz yonyo'q. Qanaqadir jigaringizda kasal bo'lsiz, yoni bor, конечно. Toshkentga qachon kelasiz? Voy, nafasim bor, rostlab oling. Yaqinda boraman. Bo'g'iq, baliq yo'q, qanday vaziyatlarda? Tushunmadim, pochcham qayerda? Uydalar. Sizni ko'rsam juda ham xursand bo'laman. Rasman, sabab hajob ko'rganman. Qandoq chiroyli gap. Alloh davomli qilsin. Meni bu narsaga vasila qilgani uchun Alloh rozi bo'lsin. Men bilmagan savoblarim qancha ko'p ekini, xursand bo'lib ketaman. Xursandman siz uchun singlim. Alloh qalbingizga iymon nuri yog'dirganidan xursandman. Va bu narsa uchun, meni sabab qilgani uchun ham xursandman. Ibodatlarda bardavom bo'lish nasib qilsin. Oy, boshqalarga ham hijobga kirish nasib qilsin. Ugriga nima qanaqa krem tavsiya qilasiz? Oy, ugriga yozilgan kremlar bormi, shunaqalar? Yomg'ir yog'yaptimi? Yog'yapti, baliq yog'a.
tushunmadim umuman yozayotganlaringizga. Nafasingiz yetmay qoldimi, zinadan chiqib. Ko'p edi-da, tag'anam. Sekin chiqdim-u. Oxirgi paytda videolaringiz kamayib ketdi, kamayib ketdi. Men Qirg'izistondan, men qayerdan topsam bo'ladi. Nima qanaqa krem yuzga suradigan, oddiy yuzga suradigan kremlar. Azgina damizrosa bo'ling. Bedavoy daroshqa yurgandek bo'lasizmi? Yo, bedavoy daroshqada bitta joyda turib yurasiz. Bu tizinadan chiqasiz, nechtasinidan. Markaz maqtalishga arzisiz, sizdan energiya olaman. Sog' bo'ling, rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Menga keldim. Mana hozirgi anaqani orqasi. Binoni orqasi. Sohilga chiqsam bo'lar ekan, o'sha yerda machlarni oldini ko'rsatsam bo'lar ekan. Mayli, keyingi safar Xudo xolisa. Azon qilyapti xuftonga. Ha, mashalloh. Hozgina shu yerda turib eshitirsiz sizlarga. Eshitilayotgan bo'lsa, конечно.
Azon bitti. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetinglar. Azon aytotganda chiroyli niyat qilish kerak ekan. Конечно, уже o'qilib bo'lgandan keyin aytishim ham noto'g'ri, oldin aytishim kerak edi. Men baribir hamma bir-biriga yaxshilik tilaganini bilaman. Keyin ham bitta kimlardan nimadir yozishibdi. Anvar Abduqayimni kirib ko'ring deb yozganlarni ko'rdim. Anvar Abduqayimni 2 kun oldin bitta videosi chiqib qoldi va kirib o'tirib erinmasdan ko'rib chiqdim. To'g'risini aytaman. Juda ham yoqdi. Prem anu xuddi mani miyamda gapladi. Mani erkak variantim desa ham bo'ladi. Vechna tirishqoq, har doim qanaqadir ideali, qanaqadir girişimci deyiladi. Nima deyiladi? O'zbekchasini eslolmadim. Turkchalab girişimci deyishadi bunaqalarni. Bitta joyda o'tira olmaydigan, har xil ishlar bilan band bo'ladigan odam xullas. Turkiyada ham yashagan ekanlar. Imkon bo'lsa, конечно, tanishish xohlardim. Bunaqa odamlarning fikrini olish xohlardim. Keyin yaxshi zo'r motivator bo'pdilar. O'zlarini polni tadbirkorlik yo'lida bo'lgan qiyinchiliklar yo xato kamchiliklarni hammasini aytib beribdilar videolarida. Lekin zo'r odam ekan. Ya'ni bizning o'zbeklarning orasidan shunaqa odamlar chiqqaniga xursandman. Omadlarini bersin. Tak. Endi uyga kiraman. Hozirda aytib ulitka kiraman. Opajon Telegramingizga yozib qo'ydim, kanalingizga qo'shib qo'ysam bo'ladi. Yaxshimisiz opajon? Rahmat, yaxshiman. Sabr haqida gapirgan gaplarni o'zimni sinab ko'rganman va boshqalarga ham motivatsiya berib turaman. Rozi bo'ling, foydalanganim uchun roziman. Voy. Nargiza, sizni yaxshi ko'raman. Turkiyaga borish nasib qilsin menga ham. İnşallah nasib qilsin. Qalbi daryo, opa mehribonim. Rahmat. Juda chiroyli azon aytishyapti. Alloh rozi bo'lsin. Juda yoqimli suhbat. Tan primoy efirlarda ulgurmasdim nasib bugun ekan. Mani kommentariyalarimni o'qidingiz. Xursandman. Kimdir rasm tushib ketdi. İnşallah siz bilan ko'rish nasib qilsin. Asal singlim. Assalomu alaykum. Rosa zo'r eshitilar ekan. Zo'r eshitiladi. Hozir pastdan uncha eshitilmadi, tepadan vabshe zo'r eshitiladi. Turkiyada ish top beradigan joylar bormi? Juda ham ko'p. Nargiza, sizni biram yaxshi ko'raman. Azon juda chiroyli chiqadi sizlarda. Subhanalloh. Allohim qilgan gunohlarimiz kechirsin. Finlandiyadan salom. O'zi yurib gapirsa shunaqa qattiq hansirab, qoladi. Shunda o'p yaxshi. Ochiladi. Bunlar sorsam sizdan namozim vaqtida o'qimayman. O'zimda kuch yo'q, qanaqa qilib bir odamni mustahkam qilsam bo'ladi. Farzlarim ko'payib ketyapti. O'g'li bilan qop ketadi, maslahat bering. Hammada shu, ya'ni bolalar hammada bor demoqchiman. Hamma dunyoviy tashvishlarni bitta chetga surib qo'yish o'rganish kerak bor yo'q bo'ldi. Bu dunyo bu dunyoda qolib ketadi chunki bolalar ham boshqasi ham. Toshkent assalom. Zo'r bir nechta masjid oldida joylashgan ekan. Yaxshi masjidga yaqin. Masalani tutaman, lekin namozda mustahkam qilolmayman. Nargiza, yaxshimiz bo'lajon, yaxshimiz. Azon tinglash niyat qildim. Effekti zo'r kremim. Ulitkali krem. Zaynab qanday qo'yay? Zaynab nur oldi, kelyapman hozir eshikni ochadi. Конечно, ochsa.
Zeynep Nurkana. Magazini ochdi. Arazlab ochmasa ham kerak hozir. Endi film izlaymiz. Allohim ya Rabbim, ben canlı yapıyordum ya. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshimiz. Hoş görürüz. Bebeli. Nasılsın? Şuna bak. Hiç heyecanlanmadı çünkü telefon oynuyor. Merhaba. Ay, hammalarga rahmat. Shiro uchiraman. Xohlasa yaxshi kunlarda ko'rishinglar. Uyimga ham kelib oldim. Mana asl basharam ko'ringlar. Ma uyda yorug'roqda yana ham yaxshi ko'rinadi. Bu narsa bo'lsa yana gaplashamiz. Kursga yozilish uchun Telegramdan yozasizlar. Telegram nomerimmi? Anaqaga shu videoni Salo xasib qo'yman hozir kirib. Hammalarga xayrli tun tilab qolaman. Allohga omonat bo'linglar.